Assalomu alaykum do'stlar. Patent rasmiylashtirishda 2026-yil 13-iyuldan migratsiya markaziga murojaat qilishdan avval onlayn navbat olib borish kerak bo'ladi. Bu zapis bo'yicha Saxrovaga murojaat qilishni birinchi yili emas, avvallari ham mavjud bo'lgan, lekin ko'pchilik shu Saxrovani o'ziga borib, shu yerda o'zidan onlayn navbatni olishi yoki fiziki navbat turishi mumkin bo'lar edi. Hozirda esa mana shu 13-iyul 2026-yildan u yerga borib, u yerda o'zidan onlayn navbat olish imkoni yo'q. Va bu yerda o'zidan fiziki o'chirib turib, jonli navbatga turib ham patent rasmiylashtirishga hujjatlar topshirish yoki tayyor bo'lgan patentni olish imkoniyati bo'lmaydi. Shuning uchun patent rasmiylashtirgani bormoqchi bo'lsangiz, siz albatta 1-2 kun avval MMC mobil ilovasi orqali yoki Center Saxrovani rasmiy sayti orqali navbatga yozilib borishlaringiz kerak bo'ladi. Men hozir quyida qanday qilib onlayn navbat olish haqida ko'rsatib o'taman. Buning uchun telefonimizga migrant servis ilovasini yuklab olamiz. Unga kirib bitta foydalanuvchi shartlarini tashlab berishga roziman deganimiz. Bo'lganimizdan keyin Moskva tugmasini bosib qo'yasizlar. Saxrova keyingisi. Hozir patentim bor, hozir patentim yo'q. Olishni belgilab, patent ushbu hududda yoki yerda birinchi marta olmoqchiman. Zarur hujjatlar. Tasdiqlayman bosamizda. Kengisini bosamiz. C F 311 85 qilsak qilish muddati 13 dedik 26. Mana bu yerda jami to'lovlarni shu yerda o'zida amalga oshirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Strafovkani sotib olsangiz, patent uchun arizalar topshirish uchun to'lovlarni qilsangiz, hammasi uchun mana keyingi tugmasini bosib 25560 rublni shu yerda o'zida to'lab olsangiz ham bo'ladi. Mana bu yerda strafovka polislari birontasini tanlab, keyingi tugmasini bosib, bu yerda onlayn qaysi kunga navbatga yozilish mumkinligi haqida ma'lumotni olib, mana aytaylik, ertalab soat 8 dan 8:15 gacha, 11 dan 11:15 gacha qaysi kun sizga qulay bo'lsa, mana shu bir kunni tanlab, keyingi tugmasini bosib, hozirgi umumiy xarajat oldindan to'lovni to'lab, endi navbatda karta kiritmadim, menga bu xizmat kerak emas, sotib olmadim. Sotib olsam, umumiy menga QR kod beriladi va yuqorida ko'rsatib o'tgan sanalarim qaysi vaqtga belgilaganimiz haqida ma'lumot o'zimizda saqlanadi va buni migratsiya markazida ishdagi turgan xodimlarga ko'rsatib, mana shu QR kod orqali kelayotganingiz onlayn navbat yo'qsa, hamma to'lovlarni avvaldan to'lab qo'yganingizni aytib, umumiy shu 1 soat, 2 soat deganda hamma tibbiy ko'rik shulardan o'tib, patentga hujjatlarni topshirib chiqsangiz bo'ladi. Marhamat, foydalaninglar.